Assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar. Surxondaryo telekanalida kun mavzusi ko'rsatuvining navbatdagi soni. Bugun biz ko'rsatuvimizni o'ziga xos bir shaklda tashkil etishni maqsad qildik. Ko'rsatuvimizda munozara tarzida soliq qonunchiligi ijrosi va bu yo'nalishda tadbirkorlik subyektlarining haq-huquqlarini himoya qilish mavzusida so'z yuritamiz. Ana shu maqsadda studiyamizga bir guruh sud huquq sohasi vakillarini, davlat va jamoat tashkilotlari rahbarlari, mutasaddilarini taklif etganmiz. Shuningdek, bugun ko'rsatuvimizda tadbirkorlar, ishbilarmonlar ham qatnashyapti. Xo'sh, soliq qonunchiligi ijrosida tadbirkorlik subyektlarining manfaatlari qay darajada nazarda tutilgan? Ularni amalga tatbiq etishda qanday bir kamchiliklarga yo'l qo'yilyapti? Ko'rsatuvimizda ko'proq o'sha soliq tekshiruvlarini tashkil etish tartiblari haqida ham so'z yuritamiz. Keling, dastlab mana shu mavzuni boshlashdan avval bugun studiyamizga taklif etilgan tadbirkorlik subyektlarining bitta yo'nalishdagi savolga javoblarini eshitsak, umuman olganda tadbirkorlik subyektlarini tekshirish kerakmi, yo'qmi? Siz mana shu tadbirkorlik subyektida boshqarayotgan bir rahbar sifatida, mana shu sohada ishlayotgan xodim sifatida qanday fikrdasiz? Marhamat. Tekshirish kerak, faqat onlayn qilish kerakmi? Biz hujjat tashib soliqqa yugurishimiz kerak emas. Biz hamma ishimizni to'xtatib soliqqa borishimiz kerak emas. Hamma narsa onlayn. Nima uchun bizga hujjatlar xabarnomasi keladi? Taqdim qiling deb xabarnoma keladi. Onlayn olsa bo'ladi-ku hamma narsani. Mayli tekshirishsin, qarshiligimiz yo'q. Biz ishimizga halol berishmasin. Ishlaylik biz, qo'ysin ishlashga. Marhamat, sizning fikringiz qanday? Kerakmi tekshirishlar? Menimcha kerak tekshirishlar. Chunki inson o'zini xato kamchiliklarini bilmaydi. Hozir to'g'ri onlayn yuborishadi. Bizda ovoragarchiliklar yo'q. Aynan bizning tashkilotimizda o'sha onlayn yuborilgan xabarnoma asosida biz hujjatlarni to'g'rilab tashlab berganimizda bizga tekshiruvlardan muvaffaqiyatli o'tdingiz degan yana xatlar yuborishadi. Hozircha soliqda bizda muammo yo'q. Marhamat, Nurqobod aka, siz qurilish sohasida adashmasam faoliyat yuritasiz. Tekshirish kerak, lekin o'zini muddati bo'lishi kerak. Pul olmasdan turib, masalan, to'lamasdan turib panelni beramiz. O'shani olib pulni kelmay turib bizdan talab qilishadi. O'sha bo'yicha endes to'lab beringlar deyishadi. Agar o'sha mablag' bizga kelib tushsa, o'shandan biz to'lashimiz mumkin-da. Agar to'lamasangiz qanday chora ko'rishadi? Siz hozir pul yo'q, siz pulni hali olmadingiz. Jarima qo'llashadi? Qo'llashadi, nimaga qo'llashmaydi? Qo'llashadi. Shuning uchun hisobga olishini so'raymiz. Katta rahmat. Marhamat, sizning fikringiz. Tekshirish agar doimiy ravishda ish faoliyatini yuritib kelayotgan bo'lsa, doimiy soliq to'lab kelayotgan bo'lsa, tekshirish kerak emas. Undan keyin moliyaviy jarima, soliq yashirganlik haqida jarima, o'shalarni ham kamaytirish, qisqartirish chorasini ko'rish kerak. Katta rahmat. Biz hozir faqat bir tomonda fikrini eshitdik. Muhtaram teletomoshabinlar, albatta mana shu hozir aytilgan fikrlar, e'tirozlar yuzasidan biz mutaxassislardan asosli bir javoblar olamiz va ko'rsatuv davomida mana shu mavzular yuzasidan o'ylaymanki, ma'lum bir to'xtamga, xulosalarga kelamiz. Ko'rsatuvimizda Termiz tumanlararo ma'muriy sudi sudyasi Qahramon Turanov ishtirok etyaptilar. Qahramon Xolnazarovich, bugungi kunda sudlarimizda ko'proq mana shu tadbirkorlik subyektlarining soliq qonunchiligiga oid faoliyati, ularni faoliyatini tekshirish, nazorat qilish yuzasidan qanaqa bir murojaatlar, arizalar bo'lyapti va bularni ko'rib chiqishda qanaqa bir yakuniy to'xtamga kelinyapti? Shu haqida bir aytsangiz, marhamat. Hozirgi kunda mana bilamizki, O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasida belgilangan har bir fuqaro o'sha soliq va yig'imlarni to'lashi majburiylik ko'rsatilgan. Endi biz asosan o'sha soliqni o'sha to'lanishi, ya'ni yig'im nima, soliq tushumi nima? Ya'ni bu soliq o'sha byudjetga majburiy beg'araz to'lov hisoblanadi, a yig'im bu majburiy tartibda to'lanadigan o'sha litsenziyalangan holatlar bo'yicha to'lanadigan yig'im hisoblanadi. Endi o'sha hozir mana tadbirkorlarimiz tomonidan tekshirish o'tkazilishi lozim yoki tekshirish o'tkazilmasligi yoki bo'lmasa qaysi holatlarda tekshirish o'tkazilishi kerakligi to'g'risida fikrlar aytib o'tildi. O'sha soliq tekshiruvlarida biz bilamiz o'sha kamera soliq tekshiruvi, sayyor soliq tekshiruvi va audit soliq tekshiruvlari turlari mavjud. Asosan tadbirkorlarimizda shu holatlar bo'ladiki, o'sha kamera soliq tekshiruvini o'tkazish jarayonida va sayyor soliq tekshiruvi o'tkazish jarayonida soliq organining harakatlari, ya'ni xatti-harakati
dan norozi bo'lib yoki o'sha uni o'sha sayyor soliq tekshiruvi yoki bo'lmasa kamera soliq tekshiruvi natijasida soliq qonunchiligi o'sha huquqbuzarlik oqibatida qabul qilinadigan qarorni haqiqiy emas deb topish bo'yicha tadbirkorlar sudlarga murojaat qiladi, ya'ni ma'muriy sudga aynan. Biz u toifadagi ishlarni o'sha soliq kodeksiga bundan tashqari o'sha kamera soliq tekshiruvini o'tkazish to'g'risidagi o'sha O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi qarori bilan tasdiqlangan nizomga va o'sha soliq xavfini aniqlash bo'yicha o'sha Vazirlar Mahkamasi qarori va nizomi talablariga rioya qilingan qilinmaganligini, ya'ni soliq organi tomonidan rioya qilingan qilinmaganligini tekshiramiz. Va aksincha bundan tashqari tadbirkorlik subyektlarini o'sha soliq kodeksida belgilangan tushuncha mavjud, ya'ni lozim darajada ehtiyotkorlik chorasi. Ya'ni o'sha tadbirkorlik subyekti o'zining o'sha realizatsiya qilish kerak bo'lgan tovarini kontragentni aniqlashda tadbirkorni o'zi o'sha ehtiyotkorlik chorasini ko'rishi lozimligi belgilangan. Bu norma Soliq kodeksining 15-moddasida ko'rsatilgan. Ya'ni kontragent deganimizda xalq tilida aytadigan bo'lsak, o'zini o'sha realizatsiya qiladigan tovarini abnalli, ya'ni hozirgi kunda vaziyatlar shunaqa bo'lib ketyaptiki, tadbirkorlarimiz o'rtasida narxlashtirish bo'lib ketyapti. O'sha narxlashtirishni oldini olish maqsadida yoki bo'lmasa o'sha tadbirkor kuyib qolmaslik maqsadida, ya'ni o'zini realizatsiya qilgan tarafi sherigi, ya'ni o'sha kontragentini aniqlashda o'sha soliqdan tegishli tartibda ro'yxatdan o'tganligini va uni xodimlari qancha miqdorda xodimi borligini, u o'sha kontragentni qay darajada ish faoliyati yuritishini, ya'ni uni tushumi qancha, qancha qaysi darajada soliq to'lovini amalga oshirayotganligini aniqlab, ana undan keyin tadbirkor o'zini o'sha tovarini realizatsiya qilishi lozimligi o'sha normada qoidada belgilangan. Ya'ni tadbirkor uni majbur o'sha o'zini kontragentini qanaqa qay holatda ekanligini aniqlashga. Bunda shunaqa vakolatlar bormi? Uni imkoniyati bormi aniqlashdi? Da, chunki har birta tadbirkor o'zini o'sha elektron endi hozir mana soliq vakillari ham kelgan. Bizni fikrimizcha o'sha soliqni bazasida yoki bo'lmasa o'sha tegishli tartibda soliqni o'sha kontragentni aniqlash holati bo'yicha tadbirkorlar alohida xat bilan murojaat qilishi mumkin va o'sha soliq bazasidan o'zlarini bazasidan ham aniqlab kiritishi mumkin. Ya'ni kontragentini NNS'ini kiritgan holda aniqlash imkoniyatlari menimcha mavjud bo'lishi kerak. Uni hozir soliq vakillari to'liq tushuntirib o'tishadi. Endi nima oqibat keltirib chiqaradi agar o'sha kontragentni aniqlashda yoki bo'lmasa o'sha lozim darajada ehtiyotkorlik chorasini tadbirkor tomonidan ko'rilmaganda, bu kelajakda o'sha soliq organini bularni o'zlarini bazasida o'sha sariq, qizil, yashil menimcha shunaqa yo'nalishlari bor bularda. O'sha bazasida o'sha ularga kameral soliq tekshiruvini yoki sayyor soliq tekshiruvini o'tkazish lozim degan belgiga o'tib qoladi. Ya'ni o'sha tadbirkorni ehtiyotkorlik chorasini ko'rmaganligi, lozim darajada ehtiyotkorlik chorasini ko'rmaganligi va o'sha tegishli tartibda soliq hisobotini taqdim qilmaganligi oqibatidan o'sha yo'lakka, ya'ni o'sha sariq yo'lakka tushib qolish yoki qizil yo'lakka tushib qolish holatlari aniqlanadi va buni oqibatida o'sha soliq organlari tomonidan tekshiruvlar o'tkazilishiga olib keladi. O'shaning uchun hozirgi mana bizda sudlarda ham aynan shu dolzarb mavzular bo'lyaptiki, bizlar ham o'sha soliq organini tekshiruvlar natijasida tadbirkorlar o'sha lozim darajada ehtiyotkorlik chorasini ko'rgan ko'rmaganligini ham sudlarda bizlar aniqlaymiz. Ya'ni uni tegishli tartibda sud so'rov orqali tegishli tashkilotlarga va o'sha sudda sud jarayonida so'roq qilish orqali, ya'ni o'sha tadbirkorlar sudda ishtirok etuvchi shaxslarni so'roq qilgan orqali o'sha so'roq qilib, ularni o'sha tushuntirishlarini eshitib, shu orqali ham aniqlab olamiz. Tadbirkorlardan shuni ham so'rab o'tardikki, o'zini kontragentni aniqlashda va o'sha o'zini tovarni realizatsiya qilishda o'sha soliq qonunchiligida, soliq kodeksida belgilangan lozim darajada ehtiyotkorlik chorasini ko'rishini so'raymiz tadbirkorlardan. Katta rahmat. Mana hozir ko'proq aniqlik kiritdingiz hozir tadbirkorlarimiz tomonidan bildirilgan fikrlarga ma'lum bir darajada, lekin mana shu lozim darajada ehtiyotkorlik tushunchasini aytyapsiz. Qaysi ma'noda, qanday darajada buni menimcha soliq idorasi xodimlari bilsa kerak. Qanday ular tadbirkor o'zining o'sha kontragentini aniqlash yoki o'sha hamkorlik qilayotgan o'sha hamkorining
aslında kimligini bilişin, qanday imkoniyatlar var onu aslında. Bu vaqt nuqtai nazardan, balki şuna bir tavarlar var, şuna bir mahsulotlar var, juda tez sotilış gerek. Birdaniga hamkor topiladi, pul o'tkaziladi, yoki oldi berdi qilinadi, yoki qanaqadir mahsulot sotib oladi, mana shu orada keyinchalik u o'sha sherigini, o'sha kontragenini bilmaganligi tufayli o'sha qizil yo'lakka, qizil o'sha hududga tushib qolsa. Bu o'rinda o'sha qanday xullas tadbirkor imkoniyatlar bor? Shu haqda bir batafsil ma'lumot bersangiz. Haqiqatan ham kontragentlarni tanlashda soliq to'lovchilar tomonidan ehtiyotkorlik soliq kodeksiga bandi kiritilgan bo'lib, ehtiyotkorlikni ko'rayotganda asosan xodimlar soni, ularning faoliyati, ularning yillik aylanmalari va xufiyona tashkilotlar ro'yxatida emasligi bo'yicha ishonch hosil qilishlari shart. Bu ma'lumotlarni soliq.uz saytimizda soliq sirrini tashkil etmaydigan ma'lumotlar sifatida kiritib qo'yiladi, doim yangilanib boriladi. Yuqorida aytilgandek, kontragentini inini terish orqali unga kerakli bo'ladigan barcha ma'lumotlar bo'yicha ma'lumotlar olsa bo'ladi. Undan tashqari shartnoma tuzish chog'ida o'zlari bilan bank aylanmalari bo'yicha aloqa qilayotganda qo'shimcha ma'lumotlar ham olishlari mumkin. Rahmat, keling, tadbirkorlarimizni o'zlaridan so'raylik. Shunaqa imkoniyat bormi sizlarda? Masalan, o'sha kontragentni, o'sha hamkoringizni kimligini oldindan bila olasizmi? Uni masalan, pulni naqdlashtirish bilan shug'ullanayotgan tashkilotmi yoki unaqa tashkilot emasmi? Unaqa korxonami, korxona emasmi? Siz oldindan bila olasizmi? Qaysi manbalardan foydalanasiz? Mana shu ma'lumotlarni aniqlash uchun yetarli mana o'sha ma'lumotlar. Mana aytayaptilar, qaysi saytda? Shu soliq.uz sayti. Soliq info'z bor, status saytlari bor. Mana shu saytlarda qo'yilgan ma'lumotlar bitta tadbirkorlik subyekti haqida to'liq ma'lumot, batafsil ma'lumot olish imkoniyatini beradi. Beradi, to'liq imkoniyat olsak bo'ladi. Faqat hozir aksariyat tashkilotlar qizilda turibdi-da. Biz kim bilan ishlashimiz kerak? Aksariyat qizilda turibdi. Biz hozir mahsulot olmoqchimiz. Aytaylik, bitta tashkilot bilan shartnomamiz bor. Mahsulot olyapmiz, firma qizilda turibdi. Biz unga pul o'tkazmaymiz. Qayerdan olamiz? Agar o'tkazgan taqdirda sizga ham kamera tekshirib keladi. Bizga ta'sir qiladi. Soliq zanjiri uzilishi bo'yicha bizga ta'sir qiladi. Marhamat, siz soliq idorasidan savollarga qanday javob bergan bo'lardingiz? Bu qizilda turibdi. Yuqorida bizni xodimimiz ham ta'kidlab o'tdilar, ya'ni shu soliq.uz saytida ma'lumotlarni olish imkoniyati bor. Bundan tashqari Adliya vazirligidan ro'yxatdan o'tgan 32-37 sonli nizom bor. Bu soliq to'lovchilarining hisobini yuritish bo'yicha soliq organlarida o'sha uchinchi shaxslardan ma'lumot olish to'g'risidagi nizom. Bu nizomni ro'yxatdan olinishi va bu nizomni qabul qilinishdan asosiy ko'zlangan maqsad aynan mana shu soliq to'lovchilar kontragentlarini, ya'ni biznes hamkorlarini tanlashda ular haqida bilishi mumkin bo'lgan ma'lumotlar ro'yxat keltirilgan. Ya'ni ko'p holatlarda o'sha soliq.uz saytidan texnik sabablarga ko'ra agar ishlamay qolgan paytlar bo'lganda soliq organiga xat bilan murojaat qilib, deylik, A korxona haqida men ma'lumot olmoqchiman. O'sha korxona haqida bizga ma'lumot bering degan mazmunda, ya'ni 32-37 sonli nizom talabidan kelib chiqib, ma'lumot bering deganda biz ularga ma'lumot beramiz. Ya'ni o'sha 32-37 sonli nizomda ro'yxat keltirilgan. Qaysi ma'lumotlar soliq sirini tashkil qiladi va qaysi ma'lumotlar ochiq holatda boshqa uchinchi shaxsga yetkazilishi mumkin. Ro'yxat keltirilgan, o'sha ro'yxat bo'yicha biz ma'lumotlar bera olamiz, soliq organi, soliq siri hisoblanmaydigan ma'lumotlarni. Buni tarkibiga o'sha soliq to'lovchini mavqeyi, moliyaviy holati, yuqorida aytilgan xodimlar soni, ularni bugungi kunda to'lagan soliqlari kabi bir qator ma'lumotlar bor. Shundan kelib chiqib ham xulosa qilish mumkin o'sha shartnoma tuzayotgan tadbirkorimizning mavqeyi holatini va uni biznes obro'sini bilishimiz mumkin. Va o'shani qizil holatda, yashil holatda turganini ham aytib berishimiz mumkin. Endi yuqorida aytganlardek o'sha qizil holatga tushib qolish bu bitta korxona evaziga kelib chiqmaydi. Bir nechta zanjirlar orqali kelgan o'sha kontragentlar qizil sariqni yig'ib o'rtachasini oladi. O'shanda qanchani ulushi ko'p bo'lsa, shunga qarab qizilga yoki sariqqa yoki yashilga borish mumkin. Buni to'g'irlashni imkoni imkon qadar o'sha qizilda turgan kontragentlar bilan faoliyatni cheklash, boshqa kontragentlar, chunki biz hozir mamlakatimizda oldingidek masalan, import tovarlari bemalol kirib kelyapti yoki ishlab chiqarish salohiyati ham mamlakatimizda juda yuqori darajada. Raqobat bo'layotgan joyda bu degani bir korxonada bo'lmasa, o'sha mahsulot ikkinchi korxonada bor albatta. Bu degani o'sha kontragentlarni, partnyorlarni tanlashda ehtiyotkorlik bo'lish kerak. Bevosita bizga murojaat qilgan holatda biz ularga o'sha partnyorlar haqida ma'lumot berishimiz kerak. Masalan, deylik, o'sha qizil holatdagi sherik bilan hamkorlik
kıldılar bunlar. Ana o yukarıda eti yaptılar. Benim başka ilacım yok. Osha meni mahsulotimga xaridorlar faqat osha qizil holatda turibdi. Men hostermizda menga eng ma'qullari masalan endi transport xarajatlari bor mahsulotni masalan yetkazib berish uchun boshqa bir imkoniyatlar nuqtai nazaridan ularga ma'qul keladigan osha kontrakent hamkor qizil holatda turibdi. Xo'p, qizil holatdagi tadbirkorlik subyekti bilan bular qonuniy tartibda osha mahsulotni yetkazib berdilar, tegishli hujjatlar hammasi soliqda, hammasi osha hisobotlarda ko'rsatildi. Bular da faoliyatiga osha tekshiruv kelganda faqat shu kishi bilan hamkorlik harakati tekshiriladimi yoki umumiy faoliyat tekshiriladimi? Bizda tahlika tahlil degan dasturimiz bor. Bu inson omil aralashmagan, qo'polroq qilib aytganda robot. Osha tahlika tahlil dasturi tadbirkorni qaysi holat bo'yicha kamchiligini chiqarib beradi. Qayerda kamchilik bo'lsa, o'sha holatni chiqarib beriladi va o'sha holat bo'yicha ularga xabarnoma boradi. Shu holatni to'g'rilab. Ertaga biz xabarnomaga ularga javob bermagan taqdirda va munosabat bildirmagan taqdirda biz o'sha holatni tekshira olamiz. Chunki buyrug'imiz o'sha tahlika tahlil dasturida kelgan buyrug'imiz shu holatga chiqadi. Deylik, misol uchun 21-yil yanvardan 21-yil fevral bo'lgan davrda siz mana shunaqa kamchiliklarga yo'l qo'ygansiz degan holatda tahlika tahlil dasturi kelsa shu holat bo'yicha buyruq chiqadi. Biz ularni martdagi soliq munosabatlarini tekshirmaymiz. Shu buyruq doirasida tekshiramiz. Endi bizning qonunchiligimizda o'sha qizil holatdagi kontrakent bilan aloqa qilmaslik kerak deyilgan biror bir yakuniy to'xtam bormi? Yakuniy to'xtam bor desak ham bo'ladi. Sababi soliq kodeksimizda mana yuqorida aytgan 15-moddamiz bor. Lozim darajada ehtiyotkorlik qilishimiz kerak. Chunki bularni orqasida ko'zlangan maqsad soliq vaqtida to'lanish. Aynan mana shu holatda lozim darajada ehtiyotkorlik qilmasligimiz natijasida ba'zi holatlarda byudjetimizga tushishi kerak bo'lgan mablag'lar tushmay qoladi. Shuning uchun qonunchilikka kiritilgan. Bundan tashqari soliq kodeksining 266-moddasi bor. Bu qo'shilgan qiymat soliq to'lovchilarga tatbiq etiladi. Bunda yozilgan aynan shu qizil yo'lakdagi yoki bo'lmasa biznes hamkorini kirimida bo'lmagan mahsulotlarni agar xarid qilgan bo'lsangiz, ya'ni ehtiyotkorlik qilmaslik natijasida xarid qilgan bo'lsangiz, biz faqatgina o'sha qo'shilgan qiymat solig'ini bekor qilamiz. Deylik, 115 millionlik mahsulot oldik, shundan 100 million mahsulotni qiymati, 15 million qo'shilgan qiymat solig'i. Biz o'sha 15 millionni bekor qilamiz. Ya'ni 15 millionni siz hisobga olishingiz kerak emas. Mayli, sizga tovar yetib keldi. 100 millionlik tovar yetib keldi, lekin 15 millionni siz hisobdan chiqarishingiz kerak. O'shaning uchun lozim darajada ehtiyotkorlik qilish kerak, o'sha qo'shilgan qiymat solig'i bilan olayotgan mahsulotimizni hisobga olish. Baribir mantiqani o'ylaganda, shaxsan menda shunday savol tug'ilyapti, o'sha qizil holatdagi tadbirkorlik subyekti bilan aloqaga kirishayotgan ikkinchi bir tadbirkorlik subyekti o'z faoliyatini, o'zini ishini xatarga qo'yyapti-da. Biz bevosita bila turib o'sha qizil holatdagi tadbirkorlik subyektining hisob raqamlarini ochib qo'yibmiz, uni xizmatlarini reklamalar qilaveramiz, farqi yo'q, unga hech qanaqa cheklovlar yo'q, lekin boshqalar uchun xavf tug'dirsa ham u faoliyat yuritaveradi. Shunday bo'lyapti? Yo'q, unday emas. U mana soliq.uz saytiga joylashtirilgan ro'yxat, hozir bugungi kunda 2000 dan oshdi ro'yxat. O'sha ro'yxatda joylashtirilganlarni qo'shilgan qiymat solig'i guvohnomalari ham bekor qilinadi. Ularga belgilangan tartibda soliq auditlari tayinlanib, qo'shimcha soliqlar hisoblanadi. Ular shundaygina tashlab qo'yilmaydi. Lekin hisob raqamlari ochiq turadi. Ular bemalol o'sha paytda boshqa kontrakentlar bilan shartnoma qilishlari mumkin. O'sha narsalar aniqlangandan keyin, o'sha qizil yo'lakdagi aniqlangan, undagi bank hisob raqamlaridagi operatsiyalar ham to'xtatiladi. Qo'shilgan qiymat solig'i guvohnomalari ham to'xtatiladi. Barcha operatsiyalar to'xtatilib, ularga soliq audit tayinlanadi. Katta rahmat. Bugun ko'rsatuvimizda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi tadbirkorlik subyektlarining huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish bo'yicha vakil devoni yetakchi inspektori Xurshid Erniyazov ham ishtirok etyaptilar. Xurshid Eshitavlatovich, siz o'sha bevosita zimmasiga yuklangan mas'uliyat nuqtai nazaridan hozirgi mavzumizda bir xolisona fikr bera oladigan tashkilotning vakilisiz, mana shu sohada ishlaysiz. Sizning fikringiz qanday mana shu bugungi ko'tarilayotgan mavzu yuzasidan? Albatta, hozir tadbirkorlik subyektlarini ham soliqchilarimizni ham o'z fikrlarini eshitdik. Bu yerda albatta davlatimiz byudjetiga soliqlar to'lab turilsagina shu davlatimiz byudjet to'ladi va kerakli oldimizga qo'yilgan vazifalar amalga oshiriladi. Lekin bitta soliq qonunchiligida hali o'zining yechimini topmagan yoki bir haligacha bir bahsli munozarali qonunchilik joylari juda ham ko'p. Bu bo'yicha biz ishlayapmiz.
qonunchiligimizga o'zgartirish kiritish bo'yicha takliflar beryapmiz. Masalan, oddiygina kamera soliq tekshiruvini oladigan bo'lsak, men misol tariqasida olaman. Masalan, bitta tadbirkorlik subyektida soliq organi tomonidan 2021-yil va 22-yil faoliyatini 1-yanvardan 31-dekabrgacha bo'lgan faoliyat davri kamera soliq tekshiruvidan o'tkazildi. Avvalambor kamera soliq tekshiruvi nima? Kamera soliq tekshiruvi bu bizdan, ya'ni O'zbekiston Respublikasi prezidenti huzuridagi biznes ombudsmandan ruxsat olmagan holda va soliqchi soliq xodimlari tomonidan joyiga o'tirgan holda onlayn tizim orqali o'rganish. Hujjatlarni taqdim qilib, elektron jo'natadi ularga, elektron hujjatlarni qabul qilib, o'rganish natijasida aniqlangan kamchiliklar bo'yicha, soliq qonunchiligini buzilishi bo'yicha, kamchiliklarni bartaraf qilish bo'yicha o'zlari tekshiruv o'tkazadi. Shuning uchun ham buni nima sababdan bizdan ruxsat so'ramasligining sababi tadbirkorlik subyektiga borib uni faoliyatiga kirib, ichiga kirib, yoki bir umr o'sha hududga borib o'rganish o'tkazmaydi. Amaldagi qonunchi, amaldagi qog'ozlar bilan o'sha kerak hisobotlar bilan o'rganish o'tkaziladi. O'sha ochiq ma'lumotlar onlayn tarzda o'rganiladi. Hisobotlar orqali o'sha kamchiliklarni aniqlab beradi va uning natijasida soliq organi qaror qabul qiladi-da, o'sha soliq to'lovchida, ya'ni tadbirkor subyektda aniqlangan kamchilik bo'yicha mana shuncha kamchiligi, mana shuncha bo'yicha soliq qarzdorligingiz bor deb beradi. Bundan so'ng o'sha ya'ni tadbirkorlik subyekti undan bu qarordan norozi bo'lib turib, ma'muriy sudlarga qarorni bekor qilish bo'yicha beradi. Eng qiziq tarafi shundaki, bu yerda aniq normani bo'lmaganligi sababli sud tomonidan bekor qilinyapti, ma'muriy sudlarimiz tomonidan bitta qaror bekor bo'lyapti. Ya'ni soliq organi kamera soliq tekshiruvi o'tkazgandan keyin u qabul qilgan qaror bekor bo'lyapti. Lekin qaror qabul qilingan bekor bo'lgandan keyin oradan ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin soliq organlari yana aynan o'sha predmet va o'sha holat bo'yicha yana tekshiruv kamera soliq tekshiruvi o'tkazish bo'yicha buyruq chiqarib tayinlayapti. Bu degani agar bu narsada aniq normamizni, ya'ni aniq bir to'xtatadigan bularni soliq organlarida birinchi sonli qaror bor. O'shani 132-chi moddasida soliq organlari tomonidan aynan bitta davr va bitta predmet bo'yicha soliq auditi bir martadan ko'p o'tkazish mumkin emas degan norma bor. Soliq kodeksiga asosan soliq tekshiruvlari, kamera soliq tekshiruvi bor, sayyor soliq tekshiruvi bor va soliq audit tekshiruvlari bor. Tekshiruvlar turiga 3 ta tekshiruv kiradi. Normani bo'lmaganligi tadbirkorlik subyektlarining juda ham ko'p e'tirozga sabab bo'lyapti. Sababi tadbirkorlik subyekt aynan o'sha period uchun sud qarori bilan o'sha soliq organining qarorini bekor qilyapti. Lekin soliq organi aniq normani bo'lmaganligi sababli xohlagan paytida yana o'sha period uchun xuddi o'sha predmet bo'yicha tekshiruv tayinlayapti. Tekshiruv tayinlagandan keyin bu mantiqsizlik ko'p keladi oxir oqibatim. Yana xuddi o'sha kamchilik va o'sha soliq bo'yicha qarzdorlikni kuch chiqarib beradi. Bu degani tadbirkor yana soliq nimaga beradi? Sudga beradi, sud yana chiqarib beradi. Bu xohlagan paytgacha davom etishi mumkin degan narsa bu. Shuning uchun qonunchiligimizda aniq bir me'yor kiritishimiz kerakdi. Me'yorda aynan bitta davr uchun ya'ni ba'zi bir holatlar bor ularda istisno qiladigan. Chunki yangi aniqlangan holatlar bo'lishi mumkin. Boshqa narsalar bo'yicha aniqlangan holatlar bo'yicha takshi tekshiruv tayinlasa bo'ladi. Soliq auditini ham. Sayyor soliq tekshiruvini ham qayta tekshirishda tayinlasa bo'ladi. Bularda imkoniyat bor. Lekin shuning uchun aniq bir norma belgilab qo'ysak, ya'ni kamera soliq tekshiruvini ham o'sha birinchi sonli qarorda va 320-chi sonli, adashmasam 320 yoki 324-chi sonli qarorlarda aniq kamera soliq tekshiruvi, sayyor soliq tekshiruvi va soliq auditi bir yilda bitta period ichida aynan bitta predmet uchun qayta tekshirilmaydi degan normani kiritib qo'ysak, mana bu tadbirkorlik subyektlarimizda juda ham katta yengillik bo'ladi. Chunki biz aytyapmiz-ku, aniq bitta norma bo'lmaganligi uchun soliq organi xohlagan paytida tadbirkorlik subyektiga tekshiruvga kirishi mumkin. Bu o'sha joy ochiq qolgan bu narsa. Katta rahmat. Ko'rsatuvimizda viloyat adliya boshqarmasi bo'lim bosh maslahatchisi Sherxon Mirzayev ham qatnashyaptilar. Sherxon Shodiyevich, mana hozir yuqorida aytdilar, o'sha qonunchilikda belgilanmagan norma. Endi bu bitta emas, bunaqa o'sha force major holatlarni keltirib chiqaradigan holatlar juda ko'p. Mana shunday bir holatlarda kimning manfaatiga ustuvorlik beriladi? Qonunchilikda nima nazarda tutilgan? O'sha o'rinda ma'lumot uchun aytib o'tish joizki, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2018 yil 13 apreldagi 3666 sonli qarori bilan Vazirlar Mahkamasi nizomi tasdiqlangan. Ushbu nizomda Adliya vazirligini nizomi tasdiqlangan. Ushbu nizomda Adliya vazirligini vazifalari, funksiyalari belgilab berilgan. Ya'ni o'sha adliya organlari, davlat organlari
xo'jalik birlashmalari, mahalliy davlat hokimiyati organlarining faoliyatida huquqni qo'llash amaliyotini aniq va bir xilda izchil ta'minlash bo'yicha choralarni amalga oshirish vazifasi belgilangan. Ushbu vazifani amalga oshirish bo'yicha demak, adliya organlari turli tashkilotlarda, davlat organlarida o'rganishlar o'tkazildi, xususan soliq sohasida ham o'rganishlar o'tkazildi. Qolaversa, o'sha tadbirkorlardan kelib tushayotgan bugungi kundagi murojaatlar asosan o'sha o'rganish davomida aniqlangan murojaatlar asosan kameral soliq tekshiruvi bilan bog'liq bo'lgan murojaatlar. Shuningdek, o'sha soliqqa nisbatan ortiqcha to'lovlar yuzaga kelganligi va ushbu to'lovlarni qaytarib olishda muammolar yuzaga kelayotganligi. Qolaversa, o'sha tadbirkorni qarzi mavjud bo'lmasa-da, o'sha bankdagi hisob raqamiga inkasso qo'yish orqali ortiqcha mablag'lar yechib olingan holatlari bugungi kunda uchramoqda. Ushbu holatlarni bartaraf etish yuzasidan demak tegishli taqdimnomalar chiqarilib, tadbirkorlarda bugungi kundagi muammolari o'sha imkon qadar o'z yechimini topib kelmoqda. Endi baribir aytish mumkin, nima bo'lganda ham bizda o'sha asosiy subyekt, o'sha asosiy richag deymizmi, tadbirkorlik subyektlari, chunki ular soliq to'lovchi, ularning faoliyati qanchalik rivojlansa, qanchalik takomillashsa o'sha soliq tushumlari ham tabiiyki ko'payadi. Lekin mana hozir tadbirkorlarimiz yuqorida muammolarni aytib o'tdilar. Norqovat aka aytgan muammoga to'xtalmadik. Hali o'sha bizga pul tushum bo'lgani yo'q, lekin soliq hisoblangan. Biz soliq qarzdorligimiz yuzaga kelib, o'z-o'zidan soliqdan tekshirib kelyapti, lekin hali xizmatimiz uchun pul haq olmadik. Lekin shartnoma tuzib qo'yibmiz, deyaptilar. Mana shunday holatlar nima sababdan yuzaga keladi? Bu o'rinda qanday chora ko'rasizlar o'sha tadbirkorlik tomoniga? Şu fayda keltiradigan soliqda. Marhamat. Endi biz fayda keltirish jihatidan nima qila olmasak ham biz o'sha yonbosish nuqtai nazardan, biz qonunchilikda qanday belgilangan bo'lsa, o'sha tartibda rioya qilishimiz kerak va o'sha tartibga rioya qilinayotganligini nazorat qilishimiz kerak. O'shaning uchun hozir mana Norqovat aka aytganday to'g'ri unday holatlar bor, chunki bir davlat obyekti yoki bir korxonalar obyekti qurib berish bo'yicha shartnomalar tuzilganda odatda o'sha pullari kech to'lab berilish holatlari ham bo'ladi. Moliyalashtirish kechikib ketadi. Moliyalashtirish kechikib qolgan holatlar bo'ladi, lekin bizda soliq qonunchiligimizda o'sha yuqorida aytdim, har birta soliq munosabatlari soliq kodeksi bilan tartibga solinadi. O'shaning uchun soliq kodeksimizda 47-moddasi bor. Bu hisob faktura taqdim etish moddasi. Bu shunda yozilganki, har bir ish bajarilgan, ko'rsatilgan xizmatlar uchun qaysi paytda bajarilsa, o'sha paytda hisob faktura berish kerak. Hisob faktura degani bu o'sha ishni bajardim degani yoki narsani sotdim degan mazmunda, qo'pol qilib aytganimiz. Ya'ni o'sha Norqovat aka o'sha qurilishni bajardilarmi? O'sha hamkori bilan tuzilgan shartnomada qurilish obyektini bajarib, topshirish, qabul qilish o'tkazilgandan keyin pul to'lab berish shartlari ko'zda tutilgan bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasa oldindan avans to'lovlari to'lanib, keyin qolgan qismi keyinchalik to'lab berish shartnomada ko'zda tutilgan bo'lishi mumkin. Ikkita korxona o'rtasidagi munosabat endi bu. Bizda qonunchiligimizda shunday shartlar ko'zda tutilgan. Xizmatlar ko'rsatilganda, ishlar bajarilganda o'sha vaqtda o'zida hisob faktura taqdim etish kerak. Bundan tashqari uzoq davrga mo'ljallangan qurilish ishlarini amalga oshirsa, deylik misol uchun 6 oy, 7 oy yoki 1 yil davomida o'sha obyekt qurilishi kerak bo'lsa, har oyda oy yakuni bilan qanchasi bajarilgan bo'lsa o'sha obyekt, o'sha obyekt bo'yicha soliq hisobotlarini taqdim etib borish kerak. Bu soliq kodeksining 248-moddasi belgilab qo'yilgan. Shuning shu sababli hozir bularda o'sha hisob raqamiga o'sha bajargan ishi puli kelib tushmaganligi uchun, lekin bular soliq qonunchiligiga rioya qilyapti, to'g'ri. Ya'ni o'sha bajargan ishini o'zini vaqtida berib ketyapti, lekin hali pul kelib tushmagan. Bu holatda ularga hisobot beriladi, hisobot berganda ularda soliq qarzdorligi vujudga keladi, to'lov majburiyati yuzaga keladi. To'lov majburiyati soliq hisoblangandan keyin bu yerda ham yuqorida aytdim, ko'p narsa bizda hozir avtomatlashtirilgan, inson omili yo'q. Soliq hisoblandimi? Agar soliq to'lovchi tomonidan to'lov topshiriqnomasi qo'yilmasa, inkasso topshiriqnomasi soliq organ tomonidan bank hisob raqamiga qo'yiladi. Kassa qo'yilgandan keyin kelgan tushgan pul inkasso orqali kesib ketilaveradi. Akaning ishchilari oylikni ololmaydi, keyin ko'chaga chiqib
Havo ish qiladi. Oylik olish uchun alohida bank hisob raqamlari shunaqa imkoniyat bor. Ya'ni qancha oylik olmoqchi bo'lsa, o'sha oylikka bron qo'yiladi. Ish haqqi uchun yaratilgan imkoniyat, ha, bron qo'yiladi. O'sha bronda qo'yilgan summa ish haqqi olinadi va o'sha olingan ish haqqi bo'yicha daromad solig'i to'lab beriladi. Unga to'sqinlik yo'q. Ish haqqi bron olinadi. Soliq organi tomonidan o'shani qanaqangasi bron bir hisobot sizga taqdim qilsa, keyin siz o'sha soliq hisoblamasdan yoki inkassaga tushmay qolishi mumkin. Lekin hali pul kelib tushmagan, amalda haqiqatda pul kelib tushmagan. Shartnoma shartlari bo'yicha pul kelib tushmagan bo'lsa, lekin tadbirkor aytayaptiki, qilinmagan uchun men pulimni kesib ketdi deyapti. Qanaqa holatda siz o'shanda sizga nima taqdim, qanaqa hujjatlar taqdim qilganda siz o'sha soliqni hisoblamasligingiz mumkin. Soliq odatda biz tomonimizdan hisoblanmaydi. Soliq tadbirkor, ha, tadbirkor. Bazani soliqchilar o'ylab turibdi. Ha, tadbirkor o'zi ish bajargan, ish ko'rsatgan xizmatlar uchun soliq hisoblaydi. Bunda biz O'zbekiston mamlakatimizda soliq qonunchiligi bilan buxgalteriya to'g'risidagi qonun hujjatlarida shunday narsa bor. Bizda kassa metodi yo'q. Kassa metodi degani shotimizga qachon pul kelib tushsagina soliq to'laymiz emas. Bizda mavjudmisan to'laysan degan qonunda. Kassa metodi degani shotinga pul kelib tushsa to'laysan emas. Ishlar bajarilsa to'laysan. Ya'ni rasmiylashtirilsa, rasmiylashtirilsa soliq to'lanadi deyilgan. Rasmiylashtirilsa soliq to'lanadi. Chunki bular hozir o'sha yuqorida aytdingiz, soliq hisoblayapti-da, rasmiylashtiryapti. Hisob faktura rasmiylashtiryapti yoki bo'lmasa forma 2 deymiz, forma 3 deymiz, o'sha vypolneniyani bajardim deyapti, rasmiylashtirilyapti. O'shaning uchun rasmiylashtirildim, demak unga soliq to'lanishi kerak degan mazmun. Shu qachon hisob raqamiga pul kelib tushsagina soliq to'lanadi degan metod bizda yo'q. Yo'q, qonunchiligimizda shartnoma tuzayotganda ikki taraf shartnomaning aniq muddati, bajarilish muddati degan narsa bor. Shartnoma muddati odatda shu yilda oxirigacha yoki biror bir o'z ma'lum muddat to'lovdan amal qilish muddati, ha? Masalan, shartnomani amal qilish muddati. Shartnomani amal qilish muddati o'zi qonunchiligimiz bo'yicha shu muddatni belgilab beryapmiz. Lekin biz undan hali qilinmagan uchun pul qo'yamiz. Lekin o'sha shartnomani amal qilish muddati bilan soliqchiligimizni o'zgartirish kiritish kerakmi degan taklif beramanda. Chunki shartnomani amal qilish muddati hali tugagani yo'q. Chunki shartnoma amal qilish muddati tugamagandan keyin taraflar o'zlarining fikrlarini erkin bildirish huquqiga ega, kelishuvlar qilishga ega. Hattoki to'lov sohasida ham, boshqa narsa bo'yicha ham. To'g'rimi? To'g'ri. Mana har bitta qilinadigan shartnomani punktlari, ya'ni bandlari har bitta qonunchiligimizga to'g'ri kelishi kerak. Mana bizda unday holat ham bor, ya'ni moliyaviy yordam ko'p tashlashadi tadbirkorlar bir-biriga moliyaviy yordam. Deylik, misol uchun 2021 yildan boshlab 2023 yilgacha moliyaviy yordam tashlanadi. Unga soliq hisoblanmaydi. Qachonki moliyaviy yordamni shartnoma muddati tugasa va shartnoma muddati shartnomada ko'rsatilgandan keyin qaytarib berilsa, undan keyin soliq hisoblanadi. Mana bu moliyaviy yordam to'g'risida tuzilgan shartnomani shartini bajarilish. Lekin o'sha yuqorida aytdingiz, 1 yilga shartnoma tuzildi, lekin moliyaviy yordam emas, qurib berish, obyektni qurib, ma'muriy binoni qurib berish bo'yicha shartnoma tuzildi. Ha, demak shartnoma tuzildi. Shartnoma bo'yicha 1 yil tuzdik, lekin soliq qonunchiligi bo'yicha to'g'rimi, noto'g'rimi? Endi soliq qonunchiligida shunday deyilgan. Obyektlarni uzoq muddatda qurishda har oy yakuni bilan bajarilgan ishlar bo'yicha soliq hisobotlari taqdim etilishi kerak. Bu degani bir yildan keyin qurib bitqazdim, keyin emas. Demak, har oy topshirishimiz kerak. Demak, shartnoma tuzatganimizda ham o'sha qonunchilikka rioya qilishimiz kerak. Ya'ni men senga har oyga, misol uchun qo'polib aytganda 100 ta g'ishtni ko'tarib beraman. 100 ta g'ishimni pulini berishing kerak, meni vypolneniyam ham shuncha, chunki men soliq to'lashim kerak. Shartnoma shartlari ham shunga kelib soliq qonunchiligi. Siz o'sha tarafga, siz chunki hozir aynan ko'rsatilgan tarafga e'tiborni qaratyapsiz. Boshqa holatlarchi? Mahsulot yetkazib berish bo'yicha bor. Mahsulotni partiya asosida yetkazib berish holatlari bor, to'g'rimi? Ularda qanaqa masala bo'ladi? Yo'q, yana bitta holat bor. Agar siz bir tadbirkorlik subyekti sifatida ro'yxatdan o'tib faoliyat boshladingiz, ro'yxatdan o'tdingiz, lekin faoliyat boshlamayapsiz. 6 oy o'tib ketar, 7 oy o'tib ketarsiz, hisobot topshirishingiz kerak. Nol balans bilan topshiring deyishadi. Nol balans bilan topshiramiz. Lekin deydi, shaxs hisoblab qo'ying, yozib qo'ying. Faoliyat yuritmayotgan bo'lsangiz, nimaga siz shaxs to'laysiz? Nima uchun siz hisobotda shaxs ko'rsatishingiz kerak? Nima uchun soliq hisoblanish kerak? Umuman faoliyat yuritmayapsiz siz. Masalan, o'zingizga bog'liq bo'lmagan bir holatda, masalan, siz qanaqadir bir korxona tashkil etdingiz, elektr energiya bilan ishlaydi, elektr energiya o'sha ta'minotini yo'lga qo'yishning iloji bo'lmayapti, deylik. Masalan, katta xarajat 3 oy, 4 oy, 5 oy cho'zilib ketadi. Siz nol balans bilan hisobot topshiraverasiz, lekin sizga yuqorida aytganimizdek, hisobot topshirdingizmi? Xullas, yuqoridagi muammo, rasmiylashtirdingiz, sizga soliq to'lanadi. Chunki faoliyat yuritayotgan tadbirkorlik subyekti sifatida turibsiz-da siz. Lekin aslida faoliyat yuritmayaptida u. Hisobotda ko'rsatyaptida. Operatsiyalar yo'q. 704-sonli
karar Vazirlar Mahkemesi'nin 704 sonlu kararı tartıbıda hakikaten faaliyet yürütmeyaptım. Özünün tügatış boyunca Davlat Hizmetleri Markazı orkalı tügatışa veriş gerek. Yok bu mesela Davlat Hizmetleri Markazı'nın özünden vaktinçe faaliyetini tügatıp duruş boyunca arzı veriş gerek. Arzı veriş gerek. Uham üç ay geçer miydi? Üç ay geçer. Tekşir okulup tügatılar yani. Yok tügatıp duruş. Vaktinçe tügatıp duruş. Üç ay geçer tügatıp duruş. İmkanıyız bu. Çünkü bunlar hakikaten etkileyici bunlar da baza. Online baza bölgenlik için. Bazanın özü siz özdeki malumatları olsun sizge sağlık sorunu çıkar veriyor abi. Çünkü siz faaliyet yürüdü yapsınız. Özü özdeki gerek numaralar bu için. Üçünün kolatları böyle. O'tib faoliyat yuritayapman deb ro'yxatdan o'tgandan keyin u faoliyat yuritish kerak. Qaysi jarayonda bo'lsa ham. Agar faoliyat yuritmayotgan bo'lsa, mana hozir ko'rsatuv mehmoni aytib o'tdilar, u tegishli tartibda to'xtatishga berilish kerak. U ham tadbirkorning o'ziga yuklatilganda. Uni boshqa bir davlat tashkilotiga emas. Tadbirkorning o'zi bor murojaat qilib o'zi to'xtatish kerak. Endi hozir mana shu fikrlarni eshitib menda bitta fikr tug'ilyapti mana. Tadbirkorimizda bu holatda soliq qonunchiligida bitta tushuncha bor-da. Ya'ni soliq hujjatlari rasmiylashtirish, ya'ni soliq hisobotini rasmiylashtirish yoki soliq hujjatlarini rasmiylashtirish. Shu rasmiylashtirilgan hujjatdan kelib chiqib, ularni elektron bazasi hisoblaydi. O'sha rasmiylashtirildi, bo'ldi. Ana undan keyin chiqadi. Agar bu kishi pulni olmay turib o'sha hujjatni rasmiylashtirmasa, unda soliq summalari yoki bo'lmasa o'sha tekshiruvlar amalga oshirilmaydi. Bu ko'proq shartnoma tuzishdagi shartlar, ya'ni shartnomadagi bandlarga ko'proq e'tibor berish kerak tadbirkor. Endi men yuridik nuqtai nazardan gapiraman. O'sha tadbirkorlik subyektimizni yuridik jihatdan kim bilandir yoki o'zlarini yuristlari yoki bo'lmasa yuridik jihatdan kim bilandir maslahatlashish masalasi kamroq bo'ladi. Ular ishlari tezroq bo'lish kerak. Tezroq o'sha obyektda yoki o'sha binoni topshirishlari kerak yoki bo'lmasa o'sha tezroq ishlayotgan xodimlarga oylik ish haqlarini topshirish masalalari ularda yuradi. Lekin o'sha shartnoma tuzishda qaysidir kontrahent bilan yoki qaysidir tashkilot yoki o'zining sherigi bilan shartnoma tuzishda hozir soliq vakili aytganday soliq qonunchilikda belgilangan norma bilan shartnoma tuziladigan bo'lsa, hozir bu tadbirkorimiz aytayotgan masala kelib chiqmaydi. U jihatdan menimcha mana xorij tajribalarini oladigan bo'lsak, xorij tajribalarida advokatlik instituti kuchaygan. Ya'ni har bitta tadbirkorimizda o'zini advokati bor. Yoki har bitta oilani o'zini bitta advokati bor yoki advokatlik instituti kuchaygan. Endi meni bu taklifim o'sha tadbirkorlarimizga kelajakda tuzilayotgan shartnomani bir huquqiy jihatdan yondashib, qonunchilik normasiga mos kelishi. Ya'ni qonunchilik norma bilan mos kelgan holda shartnoma tuzish masalasini qaysidir bir huquqiy tashkilot yoki bo'lmasa advokatlar tizimimi yo'q, bironta menimcha adliya tizimida ham huquqiy maslahat markazi bor. O'sha huquqiy maslahat markazi bilan qandaydir bir maslahatlashib, ular bilan hamkorlikda shartnoma tuziladigan bo'lsa, bunaqangi kelishmovchilik, bunaqangi soliqdagi, soliq bilan tadbirkor o'rtasidagi muvozanatlar to'g'ri yo'nalishga boradi deb fikrlasak bo'ladi. Agar soliqchi haqiqatan ham buni aynan obyektni qurish bo'yicha, hisobot bo'yicha qilingan ishlar bo'yicha shartnomada ko'rsatadi. Ma'lum 30%ni bajargandan keyin 30% pul tayinlab beriladi deyiladi, to'g'rimi? Qurilish obyektlariga ayniqsa. Keyin oxirgi abmer qilgandan keyin 15%mi turadi, abmerdan keyin 15% tashlab beriladi. Nimaga bo'lmasa sizlar o'zlaringizni, bazalaringizni o'sha narsani hisob qo'ymaysizlar. Sizlar nimaga shartnomani umumiy summasidan hisob chiqarib turib olasizlarmi yoki shu tushki puldan olasizlarmi? O'sha joyiga men aytmoqchiman, ya'ni bazada o'sha narsani kiritish imkoni bormi? Agar bo'ladigan bo'lsa, o'shani ham bazani ham to'g'rilash kerak deb o'ylayman. Yo'q, bajarilgan ish qancha vaqtlini bersa, o'shancha olasizlar. O'shancha. Shartnomada 10 milliard degan obyekt bo'lsa, 3 milliard obyekt bajarildi. O'sha 3 milliardni qo'plab qo'yasiz. Soliq hisoblaysiz. Ha, o'sha 15% deylik, endi summasi 450 million bo'ladi. O'shanga soliq hisoblanadi. Va o'shanga tadbirkor o'zi shot faktura, hisob faktura yoki forma uch beradi. Undan oshiqiga bermaydi. Bajarilgan ish. Qo'pataga shundaymi? Sizda shunday hisoblanadimi tadbirkorning o'zlari aytsa? Masalan, siz 10 milliardlik obyektda ish bajaryapsiz. 3 milliardligini bajardingiz. O'sha 3 milliardlik hisobotingiz bo'yicha sizga soliq hisoblanadimi yoki siz bajarmagan ish uchun ham sizdan soliq so'rashadimi? Yo'q, yo'q. O'sha panelni berilgan summaga indeks to'lab. Indeks talab qilish. Lekin mana bu UX bilan shartnoma bo'lganda ham
Mesela özünü kuruluştu, özünü müddatı var. Uşa müddat geçe, uşa kuruluştu yakınlamasayız, onge çorak görüldü. Uşan için oyda ahırdı panelini verilip, lakin grafik verildi. Bana molilaştırılırken paydı. Uşa grafik boyunca şunca töyle veremez, şunca töyle veremez. Lakin uşa grafik boyunca biz günümüzde olamayız. Bu köprak davlat büyütmeleri doyrasıda böyle diken bağlı. Haa, o şey. Ya yukarıdan pul bulmaydı, ya mahalli vücuttan pul bulmaydı. Onlar işte. O şenge tohtap kolağımız. Yani hız yukarıda ayıp gittiler, bana şu cereyonda. Eğer oylik işaklar bulduysa. Haa, o şey pulle ol olmasa gel, o panelini bir işge biz. Çünkü iş bacardık diye panelini vermesek, bizge minusu. Verişimiz şart onu. Mecbursuz. Mecbursuz. Biz ertege o kıyan işimizde spotu bulmayın. Vermeseniz mi bunlar? Pul düşmekenden keyin, vermeseniz mi bunlar? Vermesek, panelini vermesek pul vermeyin. Yine pul vermeyin. Haa? Haa, bacarga işinizde körsatmasanız, bacarga işlerde tasdiklamasanız, keyingi jarayon amalga oshmaydi. Yana moliyalashtirish ketgan. Ha, yana lekin soliq hisoblanadi, to'g'rimi? O'sha mana shu yerda kamchilik nima bor ekan? O'shaning uchun kelgusida shu bir taklif sifatida haqiqatan pul tushgandan keyin soliq hisoblash amaliyotini yo'lga qo'yish kerak. Endi bu qurilish tizimidagi tartibsizlikda byurokratiya yana bir oqibatida menimcha. Agar u haqiqatan siz o'sha pulini berib bajargan ishingiz bo'yicha vaqtida hisob-kitob qilib boraversa, sizda bunaqa muammo yuzaga kelmaydi. Ha, albatta. Materialni biz do'konlardan qarzga olasiz. Qarz olamiz. Bir oy muddatga olamiz. Ular ham qista boshlaydiki. Do'konda keyin soliq hisob-kitobi qanday ketadi? Yuqorida aytib o'tdik, har bitta berilgan mahsulot, ko'rsatilgan xizmat bo'yicha hisob-faktura berish kerak. Do'konga ham hisob-faktura hisoblanadi, u ham soliq to'lash kerak. Mana shunaqa bir zanjirlik ketaveradi. Endi hozir bu jarayonda faqat soliq hisoblash jarayoni bilan bog'liq, soliq tizim faoliyatini shu bilan bog'lab qo'yapmiz. Hozir aytayotgandek, bu fakturalar rasmiylashganda soliq hisoblanadi. Soliq hisobotlari asosida hisoblanadi, hisobotlarni tadbirkorlar o'zi beradi. To'lash masalasiga kelganda, agar iqtisodiy nochor holatda bo'lib, to'lash aniq to'lash imkoniyati hozir mavjud bo'lmagan holatda mahalliy soliqlar bo'yicha mahalliy hokimlik organlariga shunday vakolat berilgan 12 oygacha kechiktirish yoki bo'lib to'lash imkoniyatini yaratish tadbirkorlarga 24 oygacha Davlat soliq qo'mitasi raisining buyrug'i bilan 12 oygacha bo'lib to'lash imkoniyatini berishimiz mumkin. Undan tashqari soliq tizimida to'lash hisobot bergan kun emas, uni ham o'zining muddatlari bor. 10 kun ichida qarzdorlik yuzaga kelganligi, to'lash choralarini ko'rish shartligi to'g'risida xabarnoma yuboriladi ularga. 30 kun muddat ichida to'lash bo'yicha. Undan keyin majburiy undiruv choralari ko'riladi. Uni muddat berishlarni ham aytib o'tishimiz joiz. Bundan tashqari tizimimizda boya aytgandek hamma tashkilot qizilda biz kim bilan ishlaylik. Xo'p, bizda alohida soliqda agar 3ga bo'ladigan bo'lsa hisobga olish, unga yordam berish va soliq nazorati. Hisobga olishda aniq boya aytildi, hisobga turdi, faoliyat qilmayapti. Nima qilish kerak? Unga yordam berish. Hozir bilan yigitlar o'tiribdi, tadbirkorlarga ko'maklashish bo'limimiz bor alohida. Ularga alohida yangi ochilgan tadbirkorlar kriteriyasi bo'yicha o'tgan oy yashil yo'lakda edi, endi sariqqa chiqdi. Ertaga qizilga chiqishi mumkin bo'lgan korxonalar bo'yicha ishlash tizimlari yaratilgan. Har bir korxona bilan alohida nima muammo bo'layotganligi yoki ularda yuzaga kelayotgan kamchiliklar ertaga oqibati to'g'risida telefonda borib uchrashuvlarda, yig'ilishlarda alohida xat bilan, rasmiy xat bilan ularni doim xabardor qilib boriladi. Bundan tashqari qizil yo'lakda turgan korxonalarni qaytarib yash sariqqa o'tkazish, uni mexanizmi ishlab chiqilgan. Qaysidir kamchiliklar aniq ko'rsatilgan, aniq shu kamchilikni bartaraf qilganda yana qaytib o'tishi ko'rsatilgan. Ularga alohida xabarnomalar yuborilib, alohida ular ogohlantiriladi. Ular aytgan kamchilikda bartaraf qilganda boya aytdik shu avtomat bazamiz yana qizil yo'lakdan yashil yo'lakka o'tishi mumkin, sariq yo'lakka ham o'tishi mumkin. Asosan 60-70% faqatgina biz hozir tadbirkorlar o'rtasida shuni tushuntirish bo'yicha ishlar olib boryapmiz. Yildi boshiga nisbatan biz hozir 2000 ga yaqin korxonani yashil yo'lakka qaytarib o'tkazdik.
Bu bilen sağlık tüşümlerini biz vakti tölenişe geliştik. Hem korxonalar kelgusi faoliyatiga juda keng yo'l ochildik. Chunki u kontrakt tanlashda qiyinchilikka yuzaga kelmaydi. Aborati o'z-o'zidan oshadi, ishlab chiqarishda bemalol qiladi. Bundan tashqari mana shunday ishimizdan boshini ham aytib o'tishimiz kerak. Soliq to'lovlari hajmi ham ochadi, miqdori ham oshadi. Bu jamiyatga, iqtisodiyotimizga foyda. Albatta, bugungi mavzuyimiz juda keng va hozir o'zimiz guvoh bo'lib ishtirok etgandek munozarali, tortishuvli. Bugungiday muloqot yana kelgusida tashkil qilamiz va sizlarni ham albatta harakat qilamiz mana shu muloqotlarga, suhbatlarga chorlashga. O'ylaymanki, bugungi suhbatlarimizdan bildirilgan fikrlardan tadbirkorlik subyektlarimiz ham, bizni ko'rib turgan tadbirkor va ishbilarmon yurtdoshlarimiz ham o'zlariga bir ma'lum bir xulosalarni, kerakli ma'lumotlarni olishdi. Sizlarga bugungi ko'rsatuvimizdagi ishtirokingiz uchun, qimmatli fikrlar uchun minnatdorchilik bildiramiz. Muhtaram teletomoshabinlar, shuning bilan kun mavzusi ko'rsatuvining bugungi soniga yakun yasaymiz. Yana efir orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.